Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Bunu o'sha spiral bo'lsin, boshqa bo'lsin, o'sha xomlarni bir man qilish uslublari deyiladi-da, umumiy suratda. Har qanaqa uslub bilan bo'lsin, xomlarni man qilishlik hukmi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam davrida bu xomlarni man qilishlikda azl qo'llanilgan. Azl, ya'ni o'sha erkak kishi ayoldan chetlanishligi degani. Chetlanishligidan maqsad aynan shu erkak kishi urug'likni ayoldan tashqariga qilishligi degani. Mana shu azr bo'lgan xomlarni man qilishlik uchun shu uslub qo'llanilgan. Buni hukmi ulamolar o'rtasida ixtilofli masala. Ba'zi hadislarda kelgan, ba'zi ulamolarning so'zlarida buni al-va'dul xofi, maxfi suratda bolani o'ldirish bu deyilgan. Xomlarni oldini olish uchun shunaqa qilishlik. Yoki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan azl to'g'risida so'ralinganda ma'alaykum al-tafalu alla tafalu yoki sizlar buni qilmasanglar ham qilsanglar ham buni hech bir farzand bo'lishligiga hech daxli yo'q bo'lin deganlar. Ya'ni Alloh taolo bir farzandni yaratishligi kerak bo'lsa, sizlar bu azl qilsanglar ham yoki boshqa shu xomlarni man qiladigan dori ichsa yoki boshqa qanaqa narsa o'rnatsa ham Alloh taolo yaratadigan jonini yaratuvradi deganlar. Lekin shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qat'iy qaytarmaganlar, ya'ni mumkin emas deb. Shundan ixtilof chiqqan, ulamolar shundan olishganki, demak bu narsa qat'an harom emas. Yoki Jabir radhiyallohu anhu aytganlar, "Kunna na'zil wal Qur'anu yanzil." Biz azil qilar edik, Qur'on tushurardi deganlar. Ya'ni bunda ham ishora bo'lganki, Qur'onda azildan qaytarmasdi degan. Ya'ni xomlarni man qilishlikdan Qur'on qaytarmasdi bizni degan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo bilib turardi shu ishni qilganliklarini va qaytarmasdi bu deganligi Qur'on tushadigan davrda shunga Alloh tomonidan bo'lgan iqror degani. Endi bu umumiy hukm Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni lekin o'zi farzand to'g'risida umumiy so'zlariga qaralinsa yoki shariatda umumiy so'zlariga farzand to'g'risida qaralinsa Rasululloh sollallohu alayhi vasallam masalan oilada asosiy uylanishdan maqsadi farzandga bog'laganlar. Tazavvajul vadud al-valud deganlar. Vadud ya'ni shu eriga yoqadigan, al-valud ko'p tug'aydigan bola tug'aydigan, ko'p bola tug'aydigan ayolga uylaninglar deganlar. Go'yoki erxotinlikdan maqsad asosiy maqsadi bir bolani ko'paytirishdek qilib qo'yganlar. Yoki bo'lmasa boshqa hadisda fa inni mukathirun bikumul umam. Men sizlar bilan faxrlanaman. Ko'pliklaring bilan ummatlar oldida faxrlanaman deganlar. Bu demak Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga maqbul narsa ekan farzand ko'payishligi. Asli islomning maqsadi shu ekan, oiladan shunchaki er-xotin bir-biridan foydalanishlik emas, asli islomning maqsadi farzand ko'payishligi, bolachaqa ko'payishligi ekan. Shuning uchun endi bu azl qilish yoki bu xomlarni oldini olish har qanday vositalari bilan asl nikohning maqsadiga to'g'ri kelmaydi. Yoki Alloh subhanahu va taolo Bani Isroilga masalan ne'matlarini zikr qilganda eng birinchi eslatgan narsalaridan biri وذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض وذكروا إذ أنتم قليل فكثركم إسلينلر سلر كامچلیک ایدینلر الله سلر نکوپیتر دیگن و یکی باج علناکم اکثر نفیرا باش خبر آیت ده بس سلر دکوب نفرلیک خل دیک دیگن دیمک بود وش بالا شکان کوپیش لیگ از بو بر فخر اصل ده انسان گه تشویش مس اصل ده بر فخر نرسه yoki bu farzand ko'payishligi insonlar masalan rizqdan qo'rqishligi mumkin farzand ko'payib ketsa aslida bu farzand rizqning sabablaridan hisoblanadi. Tijorat, dehqonchilik rizqi bir sababi bo'lsa, farzand ham xuddi shunday rizqi bir sababi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisida hal tunsarun va turzaqun illa bi zu'afaikum. Nusratlaring va rizqlaring zaiflaring sabab keladi deganlar. Bola eng oiladagi zaif shaxs. O'sha sababdan aslida insonga rizq keladi. Aslida o'sha sababdan insonga bir nusrat keladi. Nahnu narzuqukum va iyyahum degan Alloh subhanahu va taolo, ya'ni farzandlaringni ya'ni o'ldirmanglar, biz sizlarni ham ularni ham rizqlarini beramiz degan Alloh subhanahu va taolo bunga kafil. Demak, aslida islom maqsadida olganda bu ish yaxshi emas qilinishligi, shariatni qat'iy qaytarmagan bo'lsa ham. Lekin agar endi ayol kishi masalan zaiflashib ketgan bo'lsa, tug'ib yoki tug'ish uni sog'ligiga ta'sir qilsa yoki birinchi bolaga sutdan to'xtab qolib, birinchi bola o'shanga ta'sir qilsa, mana shunaqangi holatlarda ayol kishiga bir zarar shunaqa holatda bo'lganda, er ham shunga rozi bo'lsa, er ham shuni man qilishlikka, shunaqa holatlarda ishlatsa bo'ladi inshaalloh, xomlarni man qilish vositalarini, xoh u dori bo'lsin,
xoh o'shanaqangi spiral bo'lsin yoki boshqa azil bo'lsin, har qanaqangi suratda o'sha xomlarni man qilish vositalarini inshaalloh ishlatsa bo'ladi. Bunga ulamolar fatvolari bor. Ibn Saymiy rahimahulloh va boshqa ulamolar hozirgi zamonaviy ulamolardan xosatan mana shu spiral masalasida shunaqa fatvo bergan, joiz degan. Ya'ni agar shu ayol kishiga bir mashaqqat bo'lsa, xaraj bo'lsa, ya'ni Allohu a'lam.